Qo'y niqobidagi qochoqlar chegarada ushlandi. Jazoirda qo'y qiyofasiga kirib, mamlakatni tark etmoqchi bo'lgan 3 nafar erkak politsiya tomonidan qo'lga olindi. Uddaburon erkaklar eksport qilinayotgan qo'ylar orasiga yashirinib, hayvonlar bilan imkon qadar uyg'unlashishga harakat qilishgan. Biroq huquq-tartibot idorasi xodimlari hayvonlar orasidagi shubhali harakatlarni sezib qolishgan. Yuk mashinasi sinchiklab ko'zdan kechirilganda qo'y niqobi ostidagi odamlar fosh etilgan. Qo'lga olinganlar 25-30 yoshlardagi erkaklar ekani aytilmoqda. Ushbu g'ayrioddiy Turimizda 8 dona Malibumizdan tashqari 2 dona bonusimiz ham bor. Albatta, ushbu bonuslarimizdan Gentramiz faqatgina hozircha hozir. Umuman, ushbu Gentramiz yiliga keladigan bo'lsa, 2020 sizniki bo'lib qolishi mumkin, nasib etsa. Легендарный final bo'ladi deyapman-ku. Sparkimiz, xudo xolasa, finaldan keyin uni ham topshirish marosimida yillarini, boshqasini aytib o'tamiz. Xo'p, o'yinda ishtirok etmoqchi bo'layotganlar Sberbank borlarga Sberbank, Uzkarti borlarga Uzkart, Vizasi borlarga Visa, Yevropa, boshqa davlat, xohlagan davlatlaringizdan albatta. Xohlaganingizdan shunchaki xohlang, oydan turib aloqaga chiqib, o'yinda ishtirok eting. Idorasi xodimlari hayvonlar orasidagi shubhali harakatlarni sezib qolishgan. Yuk mashinasi sinchiklab ko'zdan kechirilganda qo'y niqobi ostidagi odamlar fosh etilgan. Qo'lga olinganlar 25-30 yoshlardagi erkaklar ekani aytilmoqda. Ushbu g'ayrioddiy va yuqori tavakkalchilikka asoslangan voqea nafaqat mahalliy, balki xorij matbuoti e'tiborini ham o'ziga tortdi.